Bu video Exness brokerning plus va minus taraflari haqida bo'ladi. Brokerning birinchi plus taraflaridan biri bu kuchli regulyatsiyasi, ya'ni FCA va SIC regulyatsiyasi nazorati ostida. Broker yana bir qator offshore regulyatorlar ham bor, masalan Seychelles, Mauritius kabi shunga o'xshash regulyatorlar nazorat qiladi. Ikkinchisi juda past spread. Uchinchisi scalping va intraday uchun juda qulay broker. To'rtinchisi pulni bez komissiya va tez yechib beradi. Beshinchisi copy trading va robotlar bilan ishlashingiz mumkin. Oltinchisi katta leverage 1/2000, ba'zi paytlarda unlimited, lekin bu juda risk xavfini oshiradi. Yettinchisi platformasi juda qulay. Endi brokerning minus taraflarini aytadigan bo'lsam, ta'lim tizimi biroz kuchsizroq. Ikkinchisi ba'zi davlatlarda cheklovi bor. Uchinchisi katta leverage sabab risk xavfi juda yuqori. To'rtinchisi ba'zi hisoblari offshore regulyatsiyasi nazorati ostida. Beshinchisi savdo instrumentlari ayrim brokerlarga qaraganda kamroq, 1200 tadan ortiq. Oltinchisi verifikatsiya tizimida ozgina muammolar bo'lish ehtimoli bor. Umuman olganda forex bozorida foyda qilish imkoniyati qancha katta bo'lsa, risk boshqarish darajasi shuncha yuqori bo'ladi. Shu sababli har doim risk menejment bilan ishlash kerak.